Cobalt variantlarimizda 2013-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt avtomashinasi yon qismlaridan biri aylantirib ko'rsatib o'ramiz mashinani. Cobalt variantlariga 2019-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt avtomashinasi birinchi pozitsiyada. Motor bormi aka? Yetmagan 15-20larni kutamiz. Yetmay qolsa 15-20 millionlarni bemalol kutib turaveramiz deyapti. Keyingi Cobalt avtomashinasi 2016-yil dekabr, 2017 desa ham bo'ladi. Ikkinchi pozitsiyadagi Cobalt avtomashinasi yon qismi. Cobalt variantlarimiz uchun 2015-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt avtomashinasi yon qismi. Cobalt variantlarimiz uchun 2013-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt avtomashinasi yon qismlaridan biri aylantirib ko'rsatib o'ramiz mashinani. Yon qismlaridan ko'rinishi, motorlari bilan. Motorlarda kamchiligi yo'qmi hech qayerda? Motorlarda hech qayerda kamchiliklari yo'q. Balonlar yumshoq balonlar taqilgan, 205 70lik 14 diskli balonlar bilan birgalikda. Balon holati yaxshi. Anchagina xizmat qiladi. Eshik yopishki qismlarini ko'rinishini ko'rib turibmiz. Poligimiz bor, chexolimiz yo'q. Bar o'rnatilgan. Yurgani 316297 km. Audio sistemalarimizni ko'rinishini ko'rib turibmiz. Video registratorimiz bor, mejikarlarimiz yo'q. Xo'p. Shumka bo'lmagan mashina. Orqasini ham ochib qo'yasizmi? Eshik yopishki qismlari poligimiz bor albatta, chexolimiz yo'q, boshqa hech qanday qo'shimcha o'zgartirishlar yo'q. Aha. Bo'ldi, mana yon tarafidan ko'rinishi. Bo'ldi, gap yo'q. Xo'p. Mana temir metan gaz balonlari bor, ustanovka qilingan, zapaskada joyida, choklarida chirigan joylari yo'q. Choklari toza mashinada. Mana bu taraflaridan ham ko'rinishlar. Kraskasi qanday ekan aka? Tetno bor, ikki eshikda. Ata kraska qilinmagan chiqar, kraskasi yo'q. Qayerdan mashinasi bu? Denovda o'ziniki. Narxi qancha bo'ldi? Narxini 70 ga bor. Ha, 70 o'zingiz aytib turgan narx qancha bo'lib turibdi? Aytib turgan narxim 78. 78 aytib turibsiz, 70 so'rashdi. 70 so'rashdi, bermadingiz. 70 ga berdim. Ha, varianti bormi? Variant yo'q. Variant yo'q, faqat naqdga. Barter ham yo'qmi? Yo'q. Barter ham faqat naqdga sotiladi. Telefon raqamlar? 99-lik 561 561 54-53 raqamlariga qo'ng'iroq qilaverasizlar agar. Cobalt variantlariga 2019-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt avtomashinasi birinchi pozitsiyada. Motor holatlari ko'rinishlarini ko'rib turibmiz. Xo'p, juda bes konditsioner variantidami yo'q konditsionerlari bor ekan mashinada. Yon qismidagi ko'rinishlarini ko'rdik. Xo'p, balonlar yumshoqqina, balonlar taqilgan. 14-lik diskli balonlar, balon holati yangi sistemada turibdi. Ha, yon qismidagi ko'rinishini ko'rdik. Eshik obshipka qismlari birinchi pozitsiyani oddiydan. Poligimiz bor, chexolimiz yo'q, bar o'rnatilgan audio sistemalar ko'rinishi 18269 km masofani bosib o'tgan mashina. Xo'p. Mana yon taraflari ko'rinishi. Orqa tarafni ham bitta ochib ko'rsatib turaylik. Orqasi qolgan, xo'p, mayli ko'rsatmaymiz yon tarafni. Bir gir aylantirib ko'rsataylik. Aka, bu metanda metan qo'yilganmi yo'qmi? Benzinda yuribdi. Kraska toza. Qayerdan mashinasi? Denovda. Denovda o'zining mashinasi. Narxi qancha degan? 95 dedingiz-a. Bugun bermaganingiz bo'ldimi? 88 berilmadi. Variant bormi aka? Yetmagan 15-20larni kutamiz. Yetmay qolsa 15-20 millionlarni bemalol kutib turaveramiz deyapti. Telefon raqamlari aka? 99 kodi bilan. 737 37-73 raqamlariga qo'ng'iroq qilaveramiz. Keyingi Cobalt avtomashinasi 2016-yil dekabr, 2017 desa ham bo'ladi. Ikkinchi pozitsiyadagi Cobalt avtomashinasi yon qismlarining ko'rinishlarini ko'rib turibmiz. Pul so'rab qolmaysanmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Balonlar yumshoq balonlar taqilgan, 205 70lik 14lik diskli balonlar. Balon holatiga keladigan bo'lsak, balon normal sistemada hali xizmat qiladi. Xo'p, eshik yopishki qismlarini ko'rib turibmiz. O'zimiz uchun chiqarilgan variantdan Cobalt yozuvi bor, poligimiz ham bor, chexolimiz ham bor, bar o'rnatilmagan. Audio sistemalar ko'rinishi yurgani 164 000 km tashkil etyapti. Torpedon ustiga mana bunaqa chexollar qo'yib qo'yilgan. Boshqa qo'shimcha hech qanday o'zgartirish yo'q. Orqasini ham bir ochib o'ring aka. Shunga bo'lmagan. Reklama bepul aka bozorda. Eshik yopishki qismlarini ko'rdik. Ob sotarmisiz dehqondanmi? Siz avval ko'rmagan ekanman. Aptekachisiz? Chunki avval ko'rmagan ekanman. Nima sizni? Ob sotarlar doim ko'ramiz bozorda. Nechi pul ekanmi? 16 deyamiz. Orqa qismiga kelsak, Cobalt yozuvi bu yerda ham bor.
Bu yerda metan o'rnatilgan 90 talik temir. Hop. Zapaska joyida choklari umuman chirimagan hech qayeri. Yaxshi turibdi. Kraskasi qanday ekan aka? Bir tomchi kraska yo'q aka. Hech qayerda kraska yo'q. Hamma taraf toza. Ha, bu endi nima deydi? Sal-sal tirnalgan joylarda kraska qilinmagan mana kraskaga o'tmaydi. Narxi qancha bo'ldi buni? 82. 82 aytib turibsiz. Bugun bermaganingiz bo'ldimi? 72,5 naqdga bermadim. Ha, 72,5 naqdga. Variant bormi o'zi? Yo'q. Variant yo'q, faqat naqdga sotiladigan mashinadan. Qayerdan mashinasi edi? Angar Apteka. Angar Apteka. Telefon raqamingizni ayting bo'ldi. 99422810 raqamlariga bemalol qo'ng'iroq qilib bog'lanaverasizlar. Barter bormi-da? Barter yo'q. Barter ham yo'q, faqat naqdga. Kobalt so'ragan akalarimiz uchun 2015 yilda ishlab chiqarilgan Kobalt avtomashinasi. Yon qismidan ko'rinishini ko'rdik. Balonlar, yumshoq balonlar taqilgan, 205 70lik 14li diskli balonlar. Balon holati mana yangi turibdi. 4 ta yangi balonlar taqilgan deyapti. Motor holatlariga kelsak, hamma ko'rgan o'zimizda. Har doimgi motorlardan, ya'ni 105 ta ot kuchiga ega bo'lgan motor. Yon qismidan ko'rinishini ko'rdik. Sirrazi salonga tashrif buyuramiz. Salonda mana eshigi ochilgan qismlari. Nu bu eksport uchun chiqqan variantimi bu aka? Menimcha eksport uchun chiqqan variant ekan, chunki ikkita oldida oynalarimiz mana bunaqa ko'taradi, knopkalar qolgani qo'lda bo'lyapti. Chunki mana poliglarimiz ham bor, chexolimiz ham o'ziniki, zavodskoyi bar o'rnatilmagan audio sistemalarimizni ko'rinishini ko'rib turamiz, yurganini hozir so'rab olamiz. Qancha yurgan ekan? 94000. Eksport uchun variantimi bu? Yevro variantdan ekan, eksport varianti ham 94000 yurgan deyshapti. Ikkini yevro variantidan shunga bo'lmagan mashina. Eshik yopishga qismlari i Kobalt yozuvi o'rnatilgan ekan, boya e'tibor bermay o'tib ketdimmiz yo'g'iga mana. Bu yoqda ham xuddi shu holat. Orqa qismlar ko'rinishlari. Orqa kapotdan ochoring aka. Xo'p, yon tarafidan ko'rinishlarini mana ko'rib o'tdik. Orqasida metanmi nima bu? Metan. Mana metan gaz balonlar o'rnatilgan 80 talik. Zapaskalar hammasi joyidami? Zapaska balon kuluch damkara joyida, choklari hech qanday chirigan joylari yo'q. Bu yon qismidan ko'rinishi mana bunaqa holatda. Kraskasi qanday ekan akasi? Bitta krilda bor, chapda. Chap krilda bor. Ichiga o'tmagan? Yo'q, o'tmagan. Ichiga o'tmagan? Yo'q. Ha, tirnalganini kraska qilingan. Tirnalgan joyi kraska qilingan. Qayerdan mashinasi bo'lsa? Denovdan o'zimiz nomimizga. O'zlaringiz nomlaringizda Denovda mashinasi. Narxi qancha bo'ldi buni? 80 deyotgandek 73-74 qilishdi. Ha, 80 deyotgandek 73-74 ga bermay turibsiz. Variant bor? Yo'q, variant. Variant yo'q. Ha, yetmay qolgani bo'lsa kutiladi. Endi 1-2 million bo'lsa-da u endi. Narxini endi qancha deb qo'y? 80 deb qo'yaymi yoki 75 atrofida deb qo'ysam kelishsa bo'ladimi? 80 deb kelishsa bo'ladi. 75 atrofida bo'lsa kelishaverasiz-a? 75 atrofida o'zi dedingiz 75 atrofida bo'lsa kerak, chunki 80 aytasiz, 73 ga 74 ga bermadim deyapsiz. Demak, 75 atrofida bo'lsa kelishda bo'ladi. Barter bormi birorta mashina? Qanaqa mashina? Nexia 1, Nexia 2 ga barterlar bo'lsa gaplashaveradi. Telefon raqamingiz 99 771 99 98 36 raqamlariga bemalol qo'ng'iroq qilib bog'lanaverasizlar. Lacetti'larni so'raylik. 2010 yilda ishlab chiqarilgan Lacetti avtomashinasi. Motor holatlarini ko'rib ko'rdim. 1.8 motorda. Xo'p, yon qismidan ko'rinishlari avtomashinani ko'rib o'tdik. Balonlarimiz. Xo'p, yumshoq balonlar taqilgan. 15 lik diskli balonlar 195 ga 65 razmerlari. Xo'p, eshik yopishga qismlari, ko'rinishlari avtomashinada. Poligimiz bor, chexolimiz bor, bar o'rnatilgan. Audio sistemalar ko'rinishlarini ko'rib turamiz. Yurganini xos so'rab bilib olamiz. Mejikar pultlarimiz o'rnatilgan. Ida registratorimiz paka yo'q ekan. Xo'p, orqasini birdan ochib olsak. Orqasi ochildi. Xo'p, orqa qismida eshik yopishga qismlari, polik chexol bor albatta. Ha, oynovchi nima? Bu yerda pardalar ham bor. Pardalarni ham taqa olishlaringiz mumkin. Yon qismlari, orqa qismlaridan ko'rinishi mana shunaqa holatda turibdi. Pastda Lacetti yozuvlari bilan birgalikda temir metan gaz balonlari ustanovka qilingan. Choklarigacha shunga qilib yuborilgan ekan. Juda zapaskalar boshqa hammasi o'z o'rnida turibdi mashinada. Xo'p. Kraskasi qanday ekan aka? Ekta mayda juda petna bor. Petnalar bor, qolgan joyi toza. Qayerdan mashinasi edi bu? Denovdiki. Denovda o'zingiz. Narxi qancha bo'lgan?
narxini 70 deyapsiz, kelishtirib 70 aytlar, kelishi deriladi. Bugun savdosi bildim, berilmagan 64,5 berilmaydi. 64,5 ga berilmay turibdi. Variant bormi bunda? Variant yo'q. Variant hozircha yo'q. Barterchi birorta mashinaga? Tursin. Birorta mashinaga? Barterga ham yo'q, ha? Telefon raqamlar? 90 kodi bilan. 410. 410. 54 54. 54 54 raqamlariga bemalol qo'ng'iroq qilaveramiz.